Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun O'zgazonning orqasida 200 kvadrat ikki этаж li xo'jamiz sotiladi. Пожарный ход ina ega, shuni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Bismillah deb boshlaymiz обзор imizni. Ko'chalar ham keng, аккуратный. Fasadlar ham yana tuzatib qo'yibdilar. Bu tarafi пожарный ход tarafdan kirsang ham bo'ladi. Bu yon tarafidan ham bir o'nli xonasi bor yana. Kelsangiz, o'zingiz yaxshilab ko'rasiz. Bismillahirrohmanirrohim. Kirganda eshikning bir o'nli dalana kiramiz. Obunachilar, uyimizga yaxshilab e'tibor beramiz. Bu yonimizda yana котёл, умывальник, dalanimizda ham отопление bor. Bu yonimizda bir o'nli zali bor yana. Bu zalida ham отопление bor. Chiroylatib, обоy dan chiqarib qo'yibdilar. Dalanimizni yana bir yaxshilab ko'rib beringlar. Bu yonimizda bir o'nli спальня si bor. Bu спальня da ham отопление bor. Oynasi пожарный ход tarafga qaragan. Bu yon tarafimizda vanna tualet yana kafedan chiqib turibdi. Bu yonimizda yana bir спальня bor. Bu спальня mizda ham отопление bor. Oynasi пожарный ход tarafga qaragan. Bu yonimizda bir o'nli кухня bor yana. Кухня sidan ham hamma narsa bor. Кухонный, gaz plita, умывальник, fartuqlar ham kafeldan chiqib turibdi. Bu yonimizda вытяжка, oynasi bog' tarafga qaragan. Bog' tarafdan chiqdik. Chiqqandan keyin bir yuqorilarni навес etib qo'yibdilar, bu yerni bir shunday bir летний ayvoncha etib qo'yibdilar. Bu yonimizda bir o'nli bog' taraf yana. Пожарный ход tarafdan kelsa ham bo'ladi. Bu yonimizda ko'cha tualeti yana. Yaxshi, gap yo'q. Turgan yeri zo'r. O'zgazonning orqasida Bo'ron заправка tarafdan kelsa ham bo'ladi. Pulni keladigan bo'lsak, 650 milliondan turibmiz kelishadi. Kimga kerak bo'lsa, ekran nomerlarimizni qo'yamiz, kelib ko'rsatamiz. Uyga gap yo'q вообще. Agar shu an qarab televizorni sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat.